Assalomu alaykum, Farg'ona viloyati. Buvayda Yangi Qo'rg'on bozori mana. Novvoslar, bo'g'ozlar. 2026-yil 11-yanvar. Novvoslar avjida, mol bozorlari avjida. 14 yanvar yaqinlashmoqda. Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklayman. Kelyapti turgan bayramlarimga, ichki ishlar xodimlari, военный xodimlariga tabriklaymiz inshaalloh. Bayramlarni yaxshi o'tkazib olaylik, ha? Zo'r o'tsin. Sanjar, nechi pul deyapsiz buni? Ey! 36 million. 31 ga yurdimi? 32 qilishyapti. Sementalmi bu? Originali 100 ga 100 ekanda, ha? Ha, barakasini bersin, juda zo'r. Barak. Ha, fonga rosa fon bo'pti. Yeb ichanlari gulmi? Ha, barakasini bersin, juda yaxshi. Nomerlar aytib bering, sohibjon. 90lik. 362 27 23. Mollarimiz yaxshilar chiqdi. Nechi pul qilyapsiz aka buni? Aka, bilmadim, ama anaqa bo'lyapti savdo. Savdosi bo'lyapti. Barakasini bersin. Yaxshi, zo'r. Nechi puldan berdi emas? Nechi puldan qilyapsiz? Ha, shunchaki qiziqishga. Yo'q, ya gap. 750 ko'rdim men уже mana, xudo xolasa. Mashalloh deb qo'yamiz. Mashalloh. Usta ko'rchi. 750. Ben sarozlaman. Yo'q, ayarni olib turing. O'sha o'zi bittasi qo'ying. 706 kilo aka, 700 706 kilo ekan. Mashalloh deb qo'yamiz mana obunachilarimiz. Bo'g'ozlar qatoriga o'tamiz mana. Bo'g'ozni gullari chiqqan mana. Bo'g'ozni gullari chiqqan mana. Savdosi bo'lyapti shuni? Ey, cho'nbog'ish. Savdo bo'ldi? Yaxshi, barakasini bersin, juda zo'r. Sotilib ketaversin. O'tavering uyga, novvoz bor chiqaramiz. Inshaalloh o'tamiz inshaalloh. 47 bo'lsin mana, barakasi. Voy! Otlarni zo'ri chiqibdi-yu, ha, bugungi, ha? Otlarni guli chiqibdi. Qayda otlari ekanmi, qirg'iz? Qirg'izdan, ha? Barakasini bersin. Sotilib ketsin-da. Mashalloh deb qo'yamiz. Nomerlarga bosib qo'yamiz. Nomer. 92lik 92lik 093 093 64 58. 64 58, ha? 24 8 xizmatda bular ham, ha? Barakalarini bersin, sotilib ketsin. Nechi pul deyapsiz? 23 19 bermadingiz, ha? Nomer bosamizmi? Sotilib ketadi. Yo'q, beradigan sapoymi? Nechi pul savdo qilyapsizlar? 14 million qilishdi. 14 million bermadingiz, ha? Qirg'izmi bu? Yoshi qanaqa? 1,5 yosh? Shunaqa atrofda bo'lsa kerak, toshkentni bilmaymiz. Barakasini bersin, juda zo'r, sotilib ketsin. Mashalloh deb qo'yamiz. Nomer qo'yamizmi? 50 9 24 97. 50 3 9 24 97. 24 97. Barakasini 10 bersin. ta bor yana. Mashalloh gap. Aloqaga chiqib, ha, o'sha Bundan katta. gapi yo'q, ha. Sotilib ketsin inshaalloh. Bugunga nechi bosh? Aka, 5 ta sotdik. Bozor zo'r bo'lyapti, shuga aytyapmiz. Inshaalloh gap yo'q. Umrlaring uzoq bo'lsin, ha. Sotilib ketaversin novvoslar yaxshi. Yaxshi, rahmat. Nechi pulda so'yib olyapsizlar? Nechi pulda so'yib olyapsizlar? So'yishga hozircha bo'lmaydi. Faqat Kilogachi? Faqat ko'chatlarga 65 minggacha. 65 gacha? Yaxshi. Barakasini bersin-da. Rahmat aka. O'zingizmi axir? Xudo xolasa, yaxshi. Gap yo'q aka, sizga ham omad. Kasbkorlarga madad bersin, ha, hamisha sog' bo'linglar. Bu bo'g'ozmi bu? Necha oylik ekan? Gibrid ekan, ha? Necha pul deyapsiz? 40 million kam bor. Yeb ichari qanaqa? Yeb чётки. Zo'rmi? Zo'r, zo'r. Ishonadi. Mashalloh deb qo'yamiz. Vodiy chorva kanali. Vodiy chorva kanali. Telefon oldingizlarmi? Ko'taring, oling telefonni. Yo'q, прямой efirda qilib oldik bu hozir. Meni muxlisimga o'xshaysiz, ha? Men hammani ko'raman. Sotildimi bu? Necha pulga sotildi? 500. 40 million 500 o'ta yaqin ekan, ha? 40 million 500 barakasini bersa ketdi mana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi gap. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 99 99lik 080 080 77 40. 77 40. Barakasini bersin, ha? Bo'ldi. Nima bo'ldi telefoningiz? Nima qilishim? Yana bo'g'ozlardan ko'rsatamiz. Necha oylikdan ekan bu? Bunisi 7 oylik, buni 8 oylik. Bunisi 7 oylik, ha? Buni 8 oylikmi? Yaxshi. Yeb ichanlari qanaqa? Yaxshimi? Juda zo'r. Yaxshi yemaydi, oxirida yalab qo'yadi. Ro'shan Shunaqasidan bu. bozorlaringiz bersa Ro'shan aka, tuzumisiz, qandaysiz? Sotib oldingiz shekilli, ha? Turibdi. Turibdi. Reklama qilamiz hozir yaxshi. Katta reklama qiling. Ha. 3 oylik. Necha pul deyapsiz? Necha pul deyapsiz? 32 nomer bosamizmi? 95. 95lik. 663 663 0070. 0071 mi? Ha, barakasini bersa sotilib ketsin. Va dehqon akalarimiz olaveradimi, kelaveradi ham, juda zo'r mana. Barakalarini bersin. Boshlar behijolat. Gap yo'q aka. Yana takrordan ko'rsatamiz, molni gibrid kelgan mana. Zo'r molimiz mana, yaxshi zo'r. 37 ga yurami? 37 ga? Birinchi tug'ishqami? 3 oylik turadi, съёмка lar juda zo'r. Mashalloh deb. Yana takrordan nomerda aytib qo'yamiz. 94lik 024 77 11, ha? Aloqalariga chiqaveramiz mana. Yaxshi mol aka mana tavsiya qilamiz inshaalloh. Necha oylik aka aka bu? 10 kunda tug'adi aka. 10 kunda o'ta yaqin aka yer bag'ir narsa ekan, ha? Yeb ichanlari qanaqa ekan? O, mashalloh. Hamma yo'q aka. Birinchisigami? Oo, bo'ylari 1.30 chiqadi mana. O'ta go'zal, o'ta gulli-yu bu, ha. Bugungi orbit chaynab ketdi-da, ha? Orbita bor ekan bugun mana. Yaxshi. Barakalarini bersin. Sotilib ketsin mana. Mollar yaxshi, juda zo'r. Yeb ichanlari zo'r. Mana shunaqa mollardan olish kerakda mana, rosa ro'zg'or bor. Juda ishonarli, badallari ham yaxshi ekan mana. Badallari ham zo'r ekan mana. Barakalarini bersin. Nomerlar qo'yamiz. 91lik 91lik 691 13 35. 691 13 35. 13 35 mi? Barakasini bersin. Sotilib ketarsiz inshaalloh. Rossiya порода mana nechinchisiga necha oylik? Ikkinchisiga, uchinchisiga tug'adi. Uchinchisigami? Ha, barakasini bersin. Ha, pechat ko'z tegmasa, mashalloh deb qo'yamiz obunachilarimiz. Ekranga ham sig'mayapti pechat. Yeb ichanlari zo'rmi? Gulmi nimalari? Ha, barakalarini bersin, yaxshi zo'r. Boklarini ko'ring, buni boklarini. 7 oylik bo'g'iz aka, yaqin aka mana. 2 oy ham aqib turib, sotib olsa bo'ladi. Nomerlar qo'yamiz. 91lik 684 32 35 barakasi bersa sotilib ketsin. Cho'rlik Arzonda. Nechi pul? 35 million kami bor. 35 million kam bir 30 ga yurdimi? 30ga bermayapmiz-da, 31 ham qildi. 31, barakasini bersin. Shunga aloqaga chiqishlari mumkin. Endi 40 million deyishdi, keragi yo'q. To'g'ri, yaqinroq aytsa sotilib ketadi inshaalloh. Maqsad sotish, ha? Sotamiz dehqonni buni. Barakasini bersin. 5 oylik yaqinmi? O'ta yaqin gul ekan bu, ha? 5 oylik. Nechinchisiga? Birinchisigami? Yeb-ichanlari zo'rmi? Yaxshi, cho'rni piyoz turadi. Yerga yaqin narsaga, yer bag'ir narsaga. Nomerlar bosamiz. 99lik 99lik 008 008 091. 091. O'sha eski nomerdan bu. Juda yaxshi bilaman nomerlarni. Hoji akamlar tutardi. Ha, Dirsuvdan bilardim men. Hoji akamlar o'sha nechinchi tug'ishga bu? 3-chi tug'ishga. Uchinchi tug'ishga? Necha oylik? 9 oylik. 9 oylik. Barakasini bersin, juda yaxshi. Hop, necha pul deyapsiz? Buni 35 deyapti. 35. 37,5 ga yurdimi? Ha? 35 deyapsizmi? 27,5 gachi? 34 qilyapti. 34? Sotmaysiz o'zi bo'lib qolgan ekanda, barakasini bersin yaxshi. Shikolat bo'lib qolgan ekan o'zi. Chiroyli bo'lib. Nomerlarni aytamiz. 99lik 99lik 973 973 06 06 01. 01. Barakasini bersin, ha, sotilib ketsin. Chorni piyostra bo'ylari 1.40 chiqadi mana. Yeb ichishlari qanaqa, zo'rmi? Sog'lig'i joyida. Mashalloh deb qo'yamiz, juda yaxshi. Juda zo'r, juda zo'r, juda 30 yaxshi. million narx aytyapmiz. 30 million necha oylik bu? 7 oyga to'lyapti. 7 oyga nechinchisiga? Birinchisiga. Birinchisiga Hozirgi narxi 20 barakasini bersin, ha. 26,5 million qilyapti. Va har zamonda yo'talib ham qo'yadi. Bir orqasini ko'rsatmayapti-da, bu orqasini, ha. Ming bog' Molda qaysari ekanda, molda zo'r vahna aylanib turadi-da, otlar qo'sham, ha. Nomerda qo'yamiz. 91lik 91lik 688 1281. Chorni piyostra ekan bir mana. Toshkent paroda bular. Otini ham endirdim men buni. Ha? Barakasini bersin. Nechinchisiga bu? Birinchisiga necha oylik? Yaqin ekan, ha? Bunisichi? Bu ham yaqin ekan, ha? Jubaqa bitta gapiring. 90 million 80 ga ketdimi? Ha, 80 ga, ha? Yeb ishlari qanaqa, zo'rmi? Barakasini bersin, yaxshi zo'r. Yaqin narsa ekan bu, ama yaqin ekan ama, ha? Barakalarini bersin. Yeb ishlari qanaqa, zo'rmi? Общем narsa. Nomerlar aytib qo'yamiz. 97lik 97lik 577 577 77 77 76. Barakasini bersin zo'r. Sotilib ketaversin mana. Chorni piyostra bular. Toshkent variant bular. Assalomu alaykum. Bugunga qanaqa? Nech oylik? Ch. Mollarni guli chiqqan, guli, gullarini qarang. O, mashalloh deb qo'yamiz mana. Molni guli mana. Barakasini bersin, juda zo'r. Juda gul, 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 gul. Gullari mana, baraka topsin. Bo'ylari yaqin 1.65 chiqar ekan, ha? Alloh ziyoda qilsin mana. Dehqon akalarimiz olib chiqibdi mana. Boklarini qarang. Suti yo'q hozir buni, ha? Bor suti. Nechta suti bor? 8 ta suti bor hozir. 18 ta? Barakasini bersin, juda zo'r. Nech pul deyapsiz endi buni? 45. Kara bo'ldi. 45 million? Sal yaqin nima qilaylik, 40 ga yuradimi? Soda bo'lyapti. 40 savdo bo'lyapti? Bermayapsiz 40 ga, ha? Mashalloh deb qo'yamiz mana. Chorni piyostrari mana, haqiqiy gigantlari chiqqan mana. Nomerlarni qo'yamiz. 90lik 90lik 151 151 72 11. 72 11. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zlari yo'lidagi chiroyli olib keladi, ham Tishi o'zlari oltita. sotadi. Tishi 6 ta, ha? Ikkinchi bola. Bugungi orbit ekanda, ha? Bugungi orbit. Mashalloh deb qo'yamiz mana. Alloh ziyoda qilsin, gapi yo'q. Yaxshi, sotilib ketsa barakasini bersin. Bu savdo bo'ldi? 27 million 700 ming aka. Oh, 27 million 700 ga. Nechinchi tug'ishqa ekan bu? Ikkinchisi? 15 ta suti bor, ha? Bola gibrid ekan, ha? Ha, barakasini bersin, juda zo'r. Ikkinchisiga mana. Yaxshi zo'r. Yebichalari gulmi? Maşallah deb qo'yamiz obunachilarimizga, gap yo'q mana. Alloh ziyoda qilsin mana. Atirgulmi? Nomerni aytib qo'yamiz. 90lik. 588 588 88 6706. 6706 aloqaga chiqaveradi 24/8 da. Buni ham 15 ta suti bormi? Bola xunajin. Bola xunajinmi? Maşallah mana. Boklarni qarang, ko'z tegmasin, gap yo'q mana. Telefonda qo'qar ekanda bu. Yaxshi. Ikkita ekan, aloqaga chiqishlari mumkin, barakalarini bersin inshaalloh, sotilib ketsin. Qaysinga savdo bo'lyapti akalar? 36,5. 36,5 qaysisi? Barakasini bersin mana. Bor baraka, ha? Bor baraka endi. Ha endi. Bor baraka. Buni ham o'ylang, yo'l kirasi bor. 40 million bo'ldimi? 40 million bo'pti mana. Juda zo'r. Bola qanaqa? Lovvoshchan bolasi nechinchisiga ekan? Birinchisigami? Bor baraka. Bor baraka. Ha. Bor 36,5. Mollarimiz mana. Mana 40 millionga savdo bo'pti. Voh, oh. Emdirib qo'ying buni, emdirib. Voh. Emdirib qo'ying mana. Sanalgan yo'q, sanalgan. 33 million. 33 million? Layklar bossin. Ha, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ketsin, ha. Obuna bo'lsin. Gap yo'q. Podlitsa qilsin. Aha. Gruppalar. Davay, davay, ha, yaqin qolibdi. Bosaylik. 33 million deyapti mana, gibridni mana. Bolasi xunajin bu. Bolasi xunajin. 20 ta suti bor. 20 ta suti bor. Yaxshi. Nechtalik? 3 ta. Uchimchami? Bir tomon ishlaydi. Ha, uchimchak ekan bu. 3 emchak ekan bu. Nimalar qo'yib qo'yamiz? 91 200 01 17. 91 201 01 200 01 17. 200 01 01 17. 17. Barakasini bersa sotilib ketsin. Aloqaga chiqaverasizlar 24/7. 19 million 700. Necha oylik aka? 6 oydan o'tgan aka. 6 oylik. Yaxshi narsa ekan, ama. O, yanasi. Buni olmaylasi. Gap yo'q. Barakasini bersin. Alaykum assalomu alaykum. Mana doktor akalarimiz bor. Vodiy bo'ylab xizmat qiladi. O'zi tekshiruv, davolash, ha. Tuya kesish ham bormi? Tuya kesish sheriklarimiz bor. Ha, Iqboljonda bor, ha? Gap yo'q. Nomerni aytib qo'yamiz. 97lik. 595 595 95 54. 95 54, ha. Vodiy bo'ylab harakatlanaveradi, ha. Veterinar xizmatlarini qilaveradi mana. 24/8 xizmatdalar. 23 kam bor. Shuni-ya? Savdo bo'ldimi? Xohlaganini olib borib, xohlaganini olib kelaversin. O'ta yaqin, o'ta yaqin, o'ta gul. Nomerlarni aytdim. 90lik. 307 42 97. Barakasini bersin. Sotilib ketsin. Yana mollarimiz. Qaysinga savdo qilyapsizlar? Yaxshi, necha pul qilyapsizlar savdosini? Yaxshi, barakasini bersin. Mana xunojinlar yaxshilari chiqqan, mana zotlari bor mana. Juda zo'r. Mana barakalarini bersin-da. Necha pul deyapsiz? 30 kami bor. Barakasini bersin. Savdo qildimi? 23 million qilyapti ekan, ha? Semental ekanmi? Yaxshi. Nomerda aytamiz. 99lik. 494 24 04 bozorini bersin, sotilib ketsin inshaalloh. Gap yo'q. Bo'ldi, syemka qildik yana bitta. Mana mollarimiz yebichalari zo'rmi? Barakasini bersin, ha? Bunisini bu ham shunaqami narxmi? Bunisi-chi? Bunisichi? Barakalarini bersin, yaxshi. Sotilib ketsin inshaalloh. Yaxshi. Bu ham bitta emas, ha? Barakalarini bersin, sotilib ketsin inshaalloh. Ha? Bizda xunojinlarni zo'ri chiqadi, zotlari zo'ri chiqadi mana. Bo'lsa. Layla bosamiz gumillatimi? Bugungi nech bosh, nechtasi sotilib ketdi? Meni 10 bosh, 1 bosh, bittasi sotildi, 9 bosh bor ekan. 9 bosh. Optimiga bitta gapiringchi. 25 yarimda. 25 yarimda va 25 dan ketdimi? Ketdimi? Gapi yo'q bu. Yebichalari qanaqa bu? Chorni fiyosa Rossiyani qayerdan kelgan bu? Novosibirdan kelgan. Novosibirdan? Ha, barakasini bersin gapi yo'q. Sibirskiy yaqin ekan. Oh. Gullarini qarang, gullarini. Oh, barakasini bersin. Nomerlarni aytib qo'yamiz. 99lik. 99lik 883 883 0733. 0733 aloqaga chiqishlari mumkin. 24/8 xizmatdamiz. Manzil Cho'mbog'ish. Yashasin mana, inshaalloh. Bosamiz. Gumillatimi? Millatamiz. Yash- Yomg'ir qo'ramiz. Gapi yo'q.